bismillahi rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim g'ulom izidan hidoyat mavzusidan o'tgan darslarda o'tgan masalamiz g'ulom rohibni oldidan shar'iy hiylani o'rganganligi haqida gapirdik ya'ni ilmga erishish uchun yaxshilikka erishish uchun shar'iy hiylalar joizligi bunga bir qancha misollar keltirdik g'ulom qissasidan va boshqa rasulsiyratlaridan va muallif deki, naudu ilal gulam fi marhalatil bala endi yana o'sha g'ulom qissasiga qaytamiz ibtilo bosqichlarida de, nimalarni de yana boshdan kechirgan shundan ibratlar olamiz hop har doim ham balo shiddatli bo'lgan aziyat vaqtlarida ollohni bir mo'jizalari zohir bo'ladi bu kishiga sabr qilishligiga yordam va qalbini esa xotirjam qiladi ya'ni ollohni bir rahm shafqatidanki balo vaqtida haligi bir zulmatni ichida yotganga o'xshaysizda siz shunda bir tirqishdan kichkinagina bir yorug'dan bir nurni kirgizadi alloh taolo Allah. balo shiddat vaqtida o'sha yerda sizga haligi ki xursandchilik kiradi qalbingizga haligi ki usul tafsir darsida aytganimizdek e, har doim alloh taolo Allah, balolarni imtihonlarni o'tdikmi o'tmadikmi i bu mavzuni alloh ala o'tmadik ham shekilli balolarni imtihonlarni zimnida alloh taolo farojni bunday ishora qilib keltiradi ya'ni yutuqlar borligini hali kelajakda sizga ya'ni yaxshiliklar borligini baloni ichida alloh taolo keltiradi gohida tush bilan gohida esa hayotdagi bir voqealar bilan ya'ni hali yusuf alayhissalom quduqni ichida yotgan paytlarida zulmatda alloh taolo aytadiki vahaai biz shunda yusufga vahiy qildik bi hali bir kunsan bu akalaringga o'zlari sezmagan holda qilgan bu qilmishlarini hali sen xabar qilasan sen siqilma o'kinma ya'ni allohni bir rahmi shafqatidanki u payg'ambarlarga masalan vahiy bilan bo'lgan bo'lsa boshqalarga ilhom bilan olloh ana shuni bir qalbiga joylaydi ya'ni o'kinma shiddat vaqtida hali bu lekin hali yaxshi vaqtlar keladi kimdir tushib tushi bilan mana shu narsa ayon bo'ladi kimdir olloh taolo aqliga shu ilhom tashlaydi mana muso alayhissalomni ham onasini aqliga ilhom tashlagandi hali senga qaytaramiz sen siqilma xafa bo'lma degande ana shunday qilib alloh taolo sabrga yordam beradi odamga va nafsini xotirjam qiladi qalbini deyapti g'ulom qissasida mana shunga o'xshagan hodisa yuz berdi hozir shunga kirishyapmiz g'ulom shu ahvolda yurgan paytda rohibdan ilmni o'rganib sehrgardan sehrni o'rganib bir katta hayvon oldiga kelib qoldi hayvonki odamlarni yo'lda to'sib o'tirgan ekan qanaqadir bu endi yani. yani. yani bir hayvon odamlarni yo'lida to'sib olgan odamlar o'ta olmay yotibdi ya'ni shunda haligi g'ulom aytdiki endi mana bugun men bilaman sehrgar afzalmi yoki rohib afzalmi degan ana bugun bilaman shunday dedida bir toshni oldi toshni olib aytdiki ollohim agarda rohibning ishi senga sehrgarning ishidan suyukliroq bo'lsa shu hayvonni o'ldirgin toki odamlar o'tsin dedi shunday deb haligi toshni otdi o'ldirdi hayvonni va odamlar o'tib ketishdi bugungi mavzu mana yani, shu haqida qarangki hozir bu yerda qissani avvaldan qarang shunday yurgan holatida deyapti demak ancha vaqt bu bola g'ulom iztirobda yurdi iztirofda yurdi ya'ni haqiqatdan o'zi ketayotgan yo'li to'g'rimi ana shu savol bo'lmasa siz iymoningizni xatarga qo'ygan bo'lasiz iymoningiz sizga qadrsizligining alomati bo'ladi agar sizda shu savol bo'lmasa aytamizku e, masalan bitta qolipga tushib oladida ketaveradi bu, o'shanda bo'ldi go'yoki shu ketishsa ketsa men jannatga kirib ketaman deb yo'q unaqa bo'lmaydi mo'min odam xususan firqalar ko'paygan zamonda odamlar ajib ekanda aks ma'noda ish qiladi firqalar ko'payib ketgan zamonda hozir aytadiki ey hamma yoq firqa bosib ketdi nima qilish kerak shuning uchun desa aytadiki bo'ldi o'zimiznikidan qo'ymasin firqalar ko'payib ketgani uchun nima qilish kerak ekan o'zinikidan qo'ymasin ekan uni qayerdan bilasan sen ehtimol o'sha yetmish ikkita zavolatni ichida yurgan bitta firqani biridirsan o'zingniki bo'lib ya'ni qayerda yani, bor bu gap o'zingnikidan qo'ymasang endi hozir to'g'ri yo'lda bo'lasan degan gap aksincha alloh taolo qayerda a shu narsani o'ziniki degan gapni keltirgan bo'lsa qur'onda malomat qilib keltirgan keltirganular aytishardi a biz shu ota bobomizni bir millat ustida topganmiz shu shuni ustida ketamiz biz qo'y o'zimiznikidan qo'ymasin adashtirib qo'ymasin o'zimiznikidan hozir firqa ko'p ana yani shu gap hamma ummatni adashtirardi alloh taolo har payg'ambarni atvolarini ana shunaqa qilib adashganligini hikoya qilgan oldidagilarni ya'ni şu, kıl, adeş, geligen, köy, deyishgan hech bir ota bobolarni eshitmadikku axir biz bu gaplarni deb turib adashishgan qur'onni o'qing son sanoqsiz misol bor <laughs> bu narsada shuning uchun kishi yurgan yo'lida har doim o'ziga mana shu savolni berish kerak ana shunday yurrgandi yuravergani yo'q bu shunday yurgan izlanib yuribdi haqni demak qarang haqni izlagan odamga olloh mana berar ekan mana izlab yurish kerak har lahza hayotida men to'g'ri ketyapmanmi yo'qmi o'zi hech kimga ishonmang va o'ziz yurgan yo'liz ana shu meni to'g'ri yo'lim hozir degan fikr sizni de lekin bu hamma to'g'ri yo'l shu degan fikrga olib bormasdi har doim izlanish odam odamya izlanishda bo'ladi yani mana salmonil forisiy roziyallohu an umrini qaa qanaqab o'tqazdi haqni izlasa demak odam taqdir bilan unga haqni mana yo'llarini ochib beradi o'zi siz izlang salmon forsiy otasi uni majusiy edi u kishini bo'lib ham majusiy bo'lib ham haligiaqangi majusiylardan edi olovni masharani yoqib turadigan majusiylardan o'g'li salmonni ham shunaqa ishga qo'yib qo'ygan majusiylar olov o'chmasligi kerakda doim olov yoqib turishi kerak olovga sig'inadi ular olovi o'chsa go'yoki ilohi o'chib qolgan bo'ladi ana shuning uchun tinmay olov yoqib turish kerak salmon forisiy otasi shunaqa edi o'g'liga ham deb yurgan oxiri u kishi ham yurdi yurdi bu narsa qoniqtirlmadi nima ahvol bu qachongacha olov yoqadi nasroniy bo'ldi nasroniylikdan chiqib keyin qul qilib sotib yuborishdi u kishini payg'ambar shu haq dinni izlab qul bo'ldi hattoki qarangki demak haq dinni izlasangiz qul bo'lsangiz ham xotirjam bo'lingki sizga keladi bu haq din qul bo'lsangiz ham demak mana qarang mana bu yerda ham sunanul haq deyiladi mavzuni avvalibizda o'tganligimiz sunanul haq ya'ni haqni yo'li haqni hayoti taqdiri haq demak kerak bo'lsa qullik bo'lsa ham roziman shu haqni topishga deydigan hayotga rozi bo'lishingiz kerak shamo forsiy mana shunday qilib haqni topdi qullik bo'lsa ham mayli men shu roziman shu agar haqqa olib borsa shu yo'l qullik orqali bo'lsa ham roziman dedi qul qilib sotib yuborish u kishini aldab olib ketib nasoniylar undan keyin shu kishi yahudiyga aylandi yahudiynikiga bor xizmat qildi taqdirni qarangki yahudiynikiga sotib olindi sotildi yahudiy sotib olib keldi u kishini ana bu taqdirlar u kishini haqqati yani. olib ketayotgandi qullik ukishini haqiqatat olib ketayotgan oxiri mana payg'ambar payg'ambaralom madinadan kelgan paytda xurmoni ustida turgandi u kishi xurmoni ustida xurmosini hojalarni xurmosini terib o'tiribdi hamma yoqda shov tarqaldi madinaga kelibdi madinaga kelibdi kim kelibdi desa payg'ambar kelibdi salmon aytgan oyoqlarim qaltirab degan xurmoni ustidan qanday tushganimni bilmay qoldim yiqildimmi oyog'im bilan tushib keldimmi degan bilmay qoldim degan chunki umri buni bu umri izlab yurgan umri buni <laughs> <laughs> kelib hojasiga kim kelibdi ki desa hojasi haligi yahudiy bir solgan kaltaki bilan bor chiq xurmani ustiga senga kim qo'yibdi kim kelganini degan nima ishing bor degan yana chiqqan sekin xurmani ustiga terib keyin sekin payg'ambar ilm oldiga borgan borib payg'ambar sallllohu alayhi vasalamni oldida haqiqatdan o'sha şey payg'ambar shumikan deb rasulullohni haligi muhri nubuvatni ko'rishga harakat qila boshlagan orqalaridagi holdi payg'ambar alallohu alayhi vassalam sezganlar sekin ridolarini tushirganlar salmon kelib yig'lab o'pib rasulullohni quchoqlab umri buni umri bu izlagan narsasi bu, bu. ko'ryapsizmi mana agar haqni ana shunday izlashga tayyor bo'lsangiz garchi shuncha hayotimni qurbon qilib bo'lsa ham men mana haqni topishga tayyorman desangiz Alloh beradi Alloh beradi sizni tayyorlikni ko'rishiiz kerak hamma narsaga hayotingizni tikishga kerak bo'lsa qul bo'lib bo'lsa ham mana men hayotimni tikaman shu haqni topish uchun degan odamga Alloh beradi qul qilib bo'lsa ham beradi muammo nimada haqni topolmayotganlar desa haqni sunnatidan qo'rqishda aytdikku işte. haqni sunnati bor yo'li bor ya'ni o'shandan qo'rqqan odam hech qachon haqqa erisha olmaydi odam tayyor bo'lishi kerak bu narsaga hozirgi kunda o'tirib olib odamlar hamma narsani bahona qiladi ey haq topolmayapman deydi nimaga topolmayapsan desa ajabki olimlarni bo'yniga to'nkaydi h bularing deydi biri chiqib birini yomonlaydi biri chiqib yom buni yomonlaydi deydi o'zicha endi sizga endi uzr bo'laida endi shu ikkita olim birovni chiqib raddya qilsa yomonlasa haqni topolmaslikka rohibni holatini qarang mana samol forsiyni holatini qarang nima qilyapti rohib hozg'ulomni holatini demoqchi edim g'ulom ikkilanib yuribdi u sarson bo'lib bir sehrgarga boradi bir rohibga boradi qaysi to'g'ri deydi ya'ni hech g'ulomga vahiy kelgani yo'q mana bu seniki to'g'ri deb hayotini tikyapti izlanyapti ana shunda haq ayon bo'lyapti ya'ni odamlar ham bu narsada bahona bo'lmaydi shuning uchun olimlarni ixtilofi ham ajib masalan sallallohu alayhi vasallam dajjol haqidagi hadisni aytganlar sahobalar haligi dajolni eshitaverib işte işte eshitaverib qo'rqib ketishib shu hozir xurmoni ichida bo'lsa kerak yo'q deb hatto borib xurmoni ichiga de qaradik deyishganda de sahobalar aytishgan shunda rasululm nima qilyapsizlar deganlar ha shu darajada dajjoldan qo'rqidsizki hozir shu atrofda yurgan bo'lsa kerak deb qoldik biz xurmalani ichda bo'lsa kerak deb borib qarayapmiz desa sallallohu alayhi vasallam shunda tasalli berganlarki g'ayru dajjal sahobalara alaykum deganlar meni sizlarga dajoldana boshqa narsa xavflantiradi boshqa narsa qo'rqityapti meni u dajjol chiqsa ana deganlar agar men ichlaringda bo'lsam ana sizlarni qarshilaringda men o'zim bilan hujjatlashaman deganlar men qo'rqmanglar undan ya'ni agar lekin chiqqan vaqtida men sizlarni ichlaringda bo'lmasam famruun hajiju nafsi xalifati deganlar har bir kishi o'zini nafsiga o'zi hujjatini bilsin olloh esa har bir mo'minda mening xalifamdir deganlar ya'ni ollohga topshirdim hamma mo'minni qarang demak dajjol chiqqan zamonda rasululh nima deyaptilar shu yerda olimlarga ergashdyaptilarmi dovdira deyaptimi voy bitta olimni oldiga boradi ha dajjol haqmi desa ha haq ergashd desa bitta olimni oldiga borsa dajjol botilmi desa ha botil ergashmad desa voy endi nima qilaman men olimlar ixtilof qildi haqni qanang topaman degan narsa demak kelib shu zamonda ham bo'ladi o'z siz bir tasavvur qiling bugungi kunda oddiy dajjolchalar tog'utchalardan qo'rqqandan botilni haq haqni botil qilib ko'rsatayotgan muftiylar saroy mullalari ertaga dajjol chiqsa dajjolni iloh deb da bermaydimi sizga albatta deb beradi o'shanda nima deydi odamlar qaysi e, biringa ergashaman deydimi rasululloh mana shun uchun aytyaptilarki qo'y olimni ishing şey, bo'lmasin sen olimga sen o'zing musulmonchiligingni qilgin ollohga men har bir musulmonni topshirib qo'yganman ya'ni olloh hifsida ollohni har bir musulmon dajol adashtiraolmaydi uni agar haq musulmon bo'lsang famrun hajiju far deyapti har bir odam o'zini hujjatini bilsin nimaga kelgan dunyoga o'qisin oziroq o'rgansin famrun hajiju famrn deyapti bitta olimga ergash borib demayaptilar masalan dajol chiqqan zamonda nega olimga ham ishonch qolmaydi chunki ko'ryapmizku bugun kichkina dajjolchalardan qo'rqib olimlarni qilayotgan ishini olimga ham ishonch qolmaydi olim deganda albatta haligi qo'shirni ochidagi olimlar sa mullalar ya'ni hop shuning uchun ham mana bu yerda bu gap kishiga uzr bo'lmaydi g'ulom hozir haqni izladi mana qarang katta bir hayvonni oldiga kelib qoldi olloh mana shunda mana taqdirlarni o'zi ro'yobga chiqaradi haqni bir bayon bo'lishligiga sabablarni ro'yobga chiqaradi odamlarni da haligi dobba to'sib o'tirgandi deyapti hayvon yo'lda bu yerda ajib bog'liqlik bor hozir mana qarang shu dobba hayvon g'ulom toshni otayapti, shunga o'lyapti shu hayvon demak hayvon Allohning buyrug'i bilan kelgan shu yerga borasan odamlarga ana shu yerda yo'lni to'sib o'tirib olasan hech kimni o'tkizgan qo'ymaysan. o'tkazgani qo'ymaysanshu g'ulom keladi toshni senga otadi sen o'lasan ana shu Allohning buyrug'i bilan kelib yo'lga yotib olgan bu hayvon hayvon shunda qarang haqti mana bir odamga aniqlanishi uchun haq bayon bo'lishligi uchun hayvon shu yerda qurbon bo'lyapti dobba odamlarga haq ayon bo'lsin qarangki butun borliqdagi tabiatdagi maxluqotlar mana allohni xizmatida haq haq bo'lishi uchun botil botil bo'lishi uchun hamma narsa hayotini tikkan nimaga odam hayotini tikmaydi ana shu narsa g'ulomga katta bir ibratni bergan hayvon demak o'ldi olloh shuni jo'natgan haqni menga bayon qilish uchun hayvon shu yerda qurbon bo'lib beryapti odamlarga haq ko'rinishligi uchun xuddi shu siyratkeyin g'ulomni da'vat yo'liga ta'sir qilgan g'ulom ana shu haq odamlarga ko'rinishi uchun qurbon bo'lib bergan hozir qarang bog'liqlikni ollohim deyapti agar rohibni ishi işte, senga suyukli bo'lsa sehrgarni ishidan shu hayvonni o'ldir deb otyapti toshni g'ulom hayvon o'lyapti xuddi shuni g'ulom o'zini nafsida keyin qo'lladi haligi podshoh uni har kuyga soldi o'ldiraman deb hech qachon o'ldira olmaganda oxiri keyin podshohga aytdiku agar sen meni o'zimni o'qdonimdan bir o'qni olsangda ana shuni g'ulomni robbisini ismi bilan deb otsang bismillah robbil g'ulom deb otsangina meni o'ldira olasan dedi g'ulom o'zini ana shu hayvondek qurbon qilish kerakligini o'rgandi ya'ni hayvon chunki Alloh yo'lida qurbon bo'yapti. nahot yani hayvonchalik olmaymiz. alloh yo'lida hayvon o'zini qurbon qilyapti haqni ko'rsatish uchun butun borligdagi jonivorlar demak tayyor allohga xizmat qilishga mana g'ulom mana shuni o'rgandi o'zini Alloh yo'lida qurbon qilishlikka hattoki mana tayyor bo'ldi mana alloh unga haqni berganligi uchun ana shu haqni shukronasini qildi yana bu yerda shunday bir bog'liqlik bor ediki hayvon odamlarni yo'lini to'sib yotibdi egallab yo'lda yalpayib yotibdi odamlar yo'ldan o'tolmayapti nariyoqqa mana bu narsa g'ulomga keyin da'vatni ham tushuntirib qo'ydi bu da'vatni ham tushuntirib qo'ydiki demak da'vatda ham ana yani shu olloh sari bo'lgan xalqni yo'lida yo'lda yastanib yotib olgan mana shu ho'kizlar bor hayvonlar bor qo'ymaydi odamlarni o'tgani bu to'g'anoqlar bo'ladi demak da'vat yo'lida mana hayot yo'lida ho'kizga o'xshab yo'lda yotib olgan hayvonlar bo'lganidek odamlari o'tishga qo'ymasdan da'vat yo'lida mana shu ho'kizga o'xshab yotib olgan tog'utlar bor <laughs> mana podshohmi u vazirimi u yo'lga yotib olgan alloh sari bo'lgan yo'lga qo'ymaydi odamlarni o'tgani demak da'vatchilarni vazifasi mana shunda o'shalarga qarshi kurashish bo'ladi g'ulom shuni o'rgandi odamlarga dunyoviy yo'lni ochib berish kerak bo'lganidek bitta mana ho'kiz yotib olsa yo'lda demak Alloh sari bo'lgan yo'lda batar odamlarga xalqqa eshikni ochib berish kerak aytamizku dars avvalda aytganimizdek masalan zino qilma o'g'irlik qilma deyaverganingiz bilan fahshni botmon botmon qilib quyayotgan bo'lsa odamlarni ustidan odamlarni ochidan ular darajada qilib iqtisoddan siqib tashagan bo'lsa befoyda bu gapimiz zino qilma o'g'irlik qilma degan gapmiz odamlarga ochib berish kerak eshikni mana hozir mana ribo yima, kreditga pul olma deysiz odamlar chiqaveradi axir nima qilay o'lyapman deydi uyim yo'q <laughs> joyim yo'q to'g'ri u unga uzr <laughs> bo'lmaydi baribir <laughs> lekin o'z navbatida bu yerda haligi da'vatni men nazarda tutyapmanki uslubi qanaqa bo'lishi kerakligini u albatta uzr <laughs> bo'lmaydi lekin da'vat o'sha yo'lni <laughs> ochmasdan bo'lmaydi g'ulom shuni tushundi mana g'ulom bildiki agar shu yerda hozir men yo'lni ocholsam olsam odamlarni hissiy yo'lini demak oxirat yo'lini ocholaman dedi qarang ollohni mana tadbirini qarang o'tgan darsda aytganimizdek kichkina kichkina musibatlar bilan olloh ta'lim beradi katta musibatlardan ham sen o'tasan degan narsani agar iymon keltirsang sabr qilsang musibatchalarni kattaltiraveradi hozir bu g'ulom yo'lda yotib olgan hissiy yo'ldagi ho'kizni o'ldirish kerak bo'lgan bo'lsa ana shu bilan haligi o'tib ketishi kerak bo'lgan bo'lsa odamlar ana endi g'ulom tushundiki demak undan katta ishlar bor hali u hidoyat yo'liga yotib olgan ho'kizlarni o'ldirish kerak ochish kerak bo'ldi ya'ni shuning uchun ham aytdiki allohim mana shu yerda men hozir bilaman qani kimni yo'li haq dedi endi o'tgan zamonlarda odamlarga ana shunaqangi kavniy mo'jizalar va karomatlar ko'p hosil bo'lar edi kavniy degani mana borliqdagi mana haqni topish uchun haqni topish uchun hozir g'ulomga nima hosil bo'ldi kavuniy oyat hosil bo'ldi kavniy oyat degani borliqdagi hodisalar o'tgan ummatlarda shunaqa edi ko'pincha mana borliqdagi hodisalar bilan haq odamlarga tushuntiriladi iso alayhissalom kelib mana o'likni tiriltirib berardi payg'ambar alayhi vsallom unday qilmaganlar hech qachon o'likni tiriltirib bermaganlar iso alayhissalom kelib loydan qush yasardida puf drdi haligi qush uchib ketar edi shundoq pes odamni silasalar davo toparedi muso alayhissalom hasosi bilan mana asosi bilan dengizni ursa yorildi toshni ursa buloq otildi asosan tashlasa ilonga aylanardi bular hammasi kavuniy oyatlar bular mo'jizalar ya'ni avliyolarda ham shunaqangi karomatlar bo'lardi haligi juraych qissasida chaqaloqni gapirtiryuordi o'tgan zamonlarda chunki ana shu kavuniy mo'jizalar ko'p hosil bo'lganini sababi odamlarda ilm yo'q edida ilmni tushunmasdi ular kallasi ishlamasdi ilmga odamlarni johil edi odamlar odamlarda mana shunaqangi narsalarga qiziqish bor edi shuning uchun ham sehrga hamma laqillab ergashib ketardi sehrga sehr rivojlangandi mana shunaqangi hissiy bir Sihir nimalar e, oldi qochdi ko'zbo'yamanchiliklar rivojlangandi shuning uchun alloh taolo o'tgan zamondagi payg'ambarlarga va u payg'ambarlarni atbosi bo'lgan olimlar avliyolarga mana shunaqangi hissiy karomatlar berar edi kaniy oyatlar berar edi ya'ni ammo bizni ummatda bo'lsa unday emas siz ham endi o'zizcha chiqib olib ko'chada ho'kizni izlab yurmang qani am tosh otib ko'raychi qaysi davatchi haq ekan shunda bilaman deb sizga bo'lmaydi u o'lmaydi u ho'kiz kelib otib yuboradi kerak bo'lsa nimaga chunki bizni yo'limiz unaqa yo'l emas payg'ambarimiz salllohu alayhi vasallam hadisda aytganlar sahih hadisda kelgan bu alayhi budeganlar avval o'tgan ummatlarda qanday payg'ambar bo'lsin shunday mo'jizalar unga berilardiki uning misliga odamlar iymon keltirib edi mana yuqorida aytganimizdek katta katta mo'jizalar o'likni tiriltirish pisni davolash ko'rni davolash va hokazo bu bunday misldek bir mo'jizalar misli ko'rilmagan bunaqangi mo'jizalarga odamlar iymon keltirib yuboradi xuddi shunday u ambiyolarni atbolari avliyolar va olimlarga ham xuddi shunaqa karomatlar berilardi hissiy karomatlar kavniy oyatlar ya'ni Lekin lekn sollallohu alayhi vasallam aytyaptilarki menga berilgan narsa esa bu Alloh vahiy qilgan vahiy deyaptilar qur'on bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mo'jizasi qur'on va shu bilan men lekin odamlarda eng ko'p tovbesi bo'lishlikni umid qilaman qiyomatda deganlar demak Alloh bizga mana bunaqangi ho'kizni o'ldirish pishni tiriltirish peshni davolash o'likni tiriltirish kabi mo'jizalar mo'jizar sollallohu alayhi vasallamga ham u kishini atbolariga ham unaqalarni ko'p bermadi karomatlar bor to'g'ri o'tdik mana lekin u unaqangi darajada ko'p emas bizni ummatda bizni ummatga qur'on berilgan ilm e, ya'ni nega chunki bizni ummat hozir shunaqa zamonmizki mana ko'rib turibmiz bunaqangi oldi qochdi narsalarni texnologiya bilan ham qilsa bo'ladigan zamonmiz to'g'rimi masalan havoda uchishlikni ha, texnologiya bilan qilinyapti hozirgi kunda suvda cho'kmaslikni suvdi ustida su yurishlikni texnologiya bilan qilinyapti kerak bo'lsa bunaqangi mo'jiza agarda bizga berilganda bizni ummatga yoki payg'ambarimiz alayhi vasallamga yoki karomat bunaqangi narsalar berilganda bu bugungi kunda mana ilm fan zamonida odamlarga unaqangi ta'sir qilmasdi nima bo'libdi mana oddiy de, bitta texnologiya bilan ham qilyapmiz buni biz, biz. payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ilmiy mo'jiza berildiki ya'ni kavniy oyat emas shar'iy oyatlar berildi shariy oyatlar bilan payg'ambarimiz alayhi vasallam payg'ambarimizaytayaptilarki men atbosi ko'proq bo'lishligini umid qilaman nega deganda chunki bizni ummat ilmiy ummat saviyalik ummat o'tgan zamondagidek haligi sehrni ko'rsatsa ogz'z ochilib ketaveradigan ummat emas ilm fan rivojlangan ummat ana shuning uchun ham ilm fan tomonidan mo'jiza berildiki rasululloh alaia bu qur'on bu qur'on demak o'z navbatida payg'ambarimiz sallallohu alayh vasallamning atbolariga ham olimlarga ham da'vatchilarga ham bugungi kunda haq bilan botilni ayon qilib beradigan narsa ko'chada yotib olgan ho'kiz emas qur'on bu ana shuni tadabbur qilish kerak izlanish kerak o'qish kerak yolyborish kerak ollohdan so'rash kerak mana shuni ichida bahs qilish kerak ana shunda haq ayon bo'ladi chunki shunaqa oyatlar borki masalan aytayapmiz-ku, ilmi fandan kishiga iymonni isbot qilib beradigan oyatlar bor ilmiy tomondan xoh astronomiya tomondan deysizmi fizika tomondan deysizmi Kimyo tomondan deysizmi matematikadan deysizmi Odam odamzodni haligi psixologiyasidan deysizmi biologiyadan deysizmi qanaqa fandan bo'lsa ham ana shuni isbotlab beradigan oyatlar hadislar bor mana shu dinni ichida kallasini ishlatgan odamga bu qiyomatni alomatlaridi o'tdikku masalan hbirlaringgi hali soni xotini nima qilayotganligini xabar qiladi bodinkasini ipi gapiradi degan gaplarni bular albatta mo'jiza bo'lmay karomat bo'lmay demaydi ho'kizdan oshsa oshadi karomatiki kammas buni u haligi past savoiyadagi karomatlardi u ho'kizni o'ldirish yo'ldan chiqqan narsani qilishlik mana bu esa oliy yuqori saviyadagi karomat bular ana shuni tadabbur qilish kerak bizda muammo shuki bu shayton naranglaridan hozirgi kunda hamma ilmda bahs bor illo qur'onda yo'q an qarang hayotga topasiz haligi tahrijni aytamizku masalan hadisni tahriji o'zi qilib qo'yilngan ish amru bo'lib bo'lingan ish kelib olib yotib olib hadis tahrij qiladi o'n yil hop qilish kerak bor lekin bu narsa sen boshqa narsaga ishlat shuncha kallangni shuncha vaqtingni ilmingni boshqa narsaga ishlat qur'onga ishlat shuni tafsir qil shuni tadabbur qil chahib tashla shuni mag'zini uni ichidan juda ko'p narsalar chiqib ketadi hozirgi kunda eng kerak narsa tafsir shuning uchun juda ko'p narsalar chiqib ketadi uni ichidan qur'on bu bizning mo'jizamiz karomatimiz mana shuni ichidan chiqadi bizni u yo'lda o'tgan ho'kizdan chiqmaydi ana shuni ichidan odamlar bizga ishonadi ana shun ichidan iymon keltiradi faqat tadabbur qiladigan kalla kerak haqni izlash kerak g'ulom izlaganga o'xshab siz ham izlasangiz haqni qur'ondan olloh beradi lekin haqni izlash deganda ham haligi qarangki mana g'ulomni hozir aytyaptiki haqni izlab shuni sababini qilyapti birinchidan toshni olib otyapti haliginga qaratib hayotini tikyapti qarang hozir bu yerda ho'kis kelib uni shoxlashi mumkin edi to'g'rimi ho'kiz bo'lsa ho'kiz yoki bir yo'lbars bo'lsa sher bo'lsa sher a kelib hozir toshni otsa haligini hammanik yeb tashlashi mumkin edi yo'q ana shu kichkina musibatchaga hayotini tikyapti mana haq uchun bizda muammo hozir ana shu haq uchun hayotni tikib tadabbur qilish yo'q hatto aytamizu eshitishga qo'rqish bor hattoki qanaqa qilib hioy topadi bu odam qur'on tafsirlari chiqyapti darslar chiqyapti u eshitishga qo'rqadi yo'q jim o'tir ha desa o'zimiznikini qo'ymasin adashib ketasan qanaqaqi hidoyat topadi bu odam eshitishga qo'rqayotgan odam topolmaydi hech qachon keyin haqni topishlikni sabablaridan yana biri kishini qalbidagi ixlos va mana bu yerda qarang xalqqa manfaat olloh ana shunaqa shunaqangi odamni hidoyatlaydi xalqqa manfaat berishga haris bo'lgan odamni mana muso alayhislom qissasi ham xuddi shunday bor ayollarni sug'orib berdi xalqqa manfaati teydi mana bu yerda ham qarang g'ulomni xalqqa manfaati tigirige, tegyapti odamlarni yo'ldan o'tkazib yuboryapti bo'lmasa g'ulomga nima hozir xalqqa manfaati tegadigan odam xalqqa foydasi tegishga hxaris bo'lgan odamga olloh hidoyat beradi menga nima odamlar adashib yursa yuraversin o'zi javob beradi degan odam hech qachon hidoyat topolmaydi jon kuydirib o'zini hayotini tikib shu odamlarga nimadir yetsin deb xalqqa manfaat berishga hais bo'lgan odamga olloh hidoyatni beradi keyin qarang duo qilishni ham unutmayapti bu odam g'ulom ollohim agar shu rohibni ishi işte, senga suyukli bo'lsa mana ishidan bayon qil deyapti shu o'ldir shu mana bu hayvonni deyapti demak duo qachon inson haqni bilishlikni ollohdan so'rab qur'onni tadabbur qilgan yo'q bizda hozir odamlarda to ham haligi mazhabga mutassis bo'lib qolganlarni qo'yaverasiz yoki saroy mullalarini toib ham hammasi shunaqa qiliq borki bitta kitobni ochib o'qisa yoki bitta darsni ochib eshitsa uni ichidan haqni izlash uchun eshitish yo'q kimdir uni ichidan yo bir xato topish uchun eshitadi kimdir bo'lsa yo' o'zi shu to'g'ri degandek qilib eshitadi ikkalasi ham bo haq topolmaydi haqni izlab eshitilinadi haqni izlab o'qilinadi g'ulom hozir ollohdan so'rayapti mana shu narsani ey robbim shuni hozir haqini bayon qil deyapti keyin haqni topishlikda yana bir yo'llardan biri Alloh taolo haligi oyatda aytgandek, ya rasul najwakum sadaqa. Ey iymon keltirganlar agar payg'ambar alayhissalomga murojaat qilsanglar ya'ni kelib rasulullohdan nimanidir so'ramoqchi bo'lsanglar so'rovlaringdan avval bir sadaqa taqdim qilinglar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kirishdan avval bir sadaqa qilib kiringlar rasulullohga emas miskin bechoraga ko'chadagi musulmonga nega rasulullohni oldiga kirish uchun u kishidan bir narsani so'rash uchun sadaqa qilib kiringlar deyapti alloh taolo chunki agar sizni masiyatiz bo'lsa gunohigiz bo'lsa payg'ambardan eshitmaysizmi haqmas sizga u balo bo'lib chiqadi u haqmas sizga balo bo'ladi agar nafs toza bo'lmasa payg'ambar sizga gapirmaydimi u sizga ta'sir qilmaydi baloga aylanadi ichingizda marazga aylanadi ana shunday bugungi kunda aytyapmizku mana shuncha gapni gapirasiz gap oxiri oh, topgan natijasi nima bo'ladi desa ana shu 1 soatlik gapni ichidan bir joydagi haligi tildan odam ketib qolgan joyini topib chiqadi mana debdi deb chiqadi xuddi aytdikku haligi odamga o'xshaydi ta qo'y turibdi bitta qo'yxonada shuni ichichiga kirgizib olasiz, bitta semiz qo'yni olib chiqdi, kiradida zo'rini topdim deb titarab chiqadi. Qarasangiz, nimani olib chiqib ekan bu qo'ylarni ichidan desangiz haligi qo'ylarni ichidagi kuchukni chiqqan bo'lar, quloqdan tortib mana zo'rini topdim deb ya'ni mana shunaqada ba'zi odamlar nimadan mana shu yuzta qo'yni ichida bitta kuchukni yetalab chiqish zo'r qo'y ekan mana shu deb nimadan de? qalb rasvoligidan alloh taolo shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldiga kirishdan avval o'zingni tozalab ol deyapti sadaqa qil bir yaxshilik qil qandaydir bir solih amal qilib kirginki haq shundagina senga ta'sir qiladi shundaygina ko'ra olasan ko'zing ochiladi shunda haqni ko'ra olasan o'zi aytamizku o'zi bir pahshga botib yurgan g'iybatchi shunday hasadgo'y mutakabbir bir iflos bo'lib ketgan keyin eshitadida nimasi haq ekan deb turaveradi qayrdan bu odam haqn ya'ni bunaqa odamlar payg'ambarimiz lllohu alayhi vasalamni oldiga ham kirardi mana u payg'ambarimizdek yetkazib beruvchi yo'q payg'ambarimizdek tushuntiruvchi yo'q shunga qaramasdan payg'ambarimiz m oldidn chiqardida alloh taolo qur'onda aytgan bu narsani qoli anifa deb turardi mana qarang alloh taolo aytgan ha shunday odamlar borki sizni oldigizga keladida shuncha gapni eshitadida chiqib turib nima dedi hozir deb ketadi degan nima deysiz endi bunga qarang pay'ambarimizalayhi vasallamdan eshitsa rasulullohdek pasohatlik odam bormi rasulullohdek davatchi bormi rasulullohda yetkazib beradigan odam bormi shunga qaramasdan Rasulullohning oldidan chiqishda nima deydi chiqib tursa, shuncha gapni eshitib eshitib chiqib nima dedi d b ketadi ya'ni umuman kalla qulflanib qolgan ishlamaydi ya'ni Nimada shu odam bu yerda o'zini haligi gohida nimasini bahona qiladi-da, men zihnim yo'q parosatim yo'q yo'q hech kim unaqa zehn parosatdan bilinmaydi haq topilishligi Haqni topilish zehnga qaytlanmaydi shuni bilib oling haqni topish gohida shunday bir kallasi ishlamaydigan bir bechora odamlar haqni biladi u kallasi ishlamaydi o'zi zehni yo'q bir lekin haqni biladi haqni bilish kallaga qaramaydi shuning uchun ko'rasiz qancha professorlar mana haq topilmay kofir iflos najas bo'lib o'lib ketyapti mana haqni topish kallaga qaramaydi qalb tozaligiga qaraydi qanchalik kallalik bo'lmang haligi payg'ambarimiz oldiga kirib mana o'zlaricha aqlli qirib eshitib eshitib nima dedi deb -de, de? chiqib ketardi -de. olloh aytaptiki mana shunaqa bo'lb qoladi odam ana shunday bo'lmaslik uchun rasululloh allloh alayhi vasallam oldiga kirishdan avval bir sadaqa qilib kiryapti tozala nafsingni ana haq topolmayapma voy o'laman qaysi birini gapiga ergashay deb zarda qilayotganlar o'ziga bir savol bersin oxirgi marta qachon bir haq topayman ey robbim deb yig'lab duo qilib bir odamga sadaqa qilib ey robbim meni gunohlarimni kechir shu haqni ko'rsat menga degan valloh aytmagan aytsa topadi valloh aytmagan qasam ichib ayta olamizki lloh aytmagan o'ziga savol bersin hamma Man, şu, Hak, bir kuni mana shu savolni haqni topolmayapman deb yurgan odam shunday qilganmi qilsa olloh baxil emas alloh taolo ey bir qadam tashlasang bir qarach tashlasang men senga yugurib boraman degan yurib kelsang yugurib boraman degan olloh qilmagan dea bir qadam ham tashlamagan olloh taologa o'tirib olib endi bu yerda odamlarni ixtilo bahona qiladi qanday haq topaman men deb havo nafs yoqadi unga haqni yo'li qiyinchiligi yoqmaydi unga shuning uchun u haqdan mahrum u agar istasa topar edi bunaqa odamlar ertaga dajol chiqsa aniq dajolga ergashadi chunki qiyin zamon dajol esa ofiyat beradi u esa ofiyatga qarab ergashadi bizdagi odamlar hammasi ahvoli shu mana haq topolmayapman deydiganlarni vaqtinchalik to'g'ri izlanish mobaynida odamga vaqt ketadi lekin u albatta olloh uni beradi mana bu yerda men aytmoqchimanki haligi o'tirib olib hech narsa qilmasdan haq topolmayapman deydiganlar haqida gapiryapman ya'ni shuning uchun ham masalan endi xulosa shuki bizni ummatda mana kavniy oyat emas shar'iy oyat bor qur'on bizni ummatda nima shar'iy oyat bor qur'on agar shu qur'ondan izlamasangiz yoki haligi suvda uchgani suvni ustida yurgani uchun osmonda uchgani uchunna ergashaman bittasiga desangiz karomat ko'rsatsagina adashasiz siz u karomatni bugungi kunda ko'z bo'yonchilik qilib texnologiya bilan ham ko'rsatyapti aytyapmizu hozir mana havoda mualloq turganga o'xshab ashaligi hassani ushlab turganga o'xshab turibdi u ko'z bo'yamachilik qilib uni aslida bilsangiz haligi hassasini tagida temir bor temirni tagida kursi bor kursini ustida o'tirib olgan o'zicha havoda muvallaq turgandek turibdi u ko'z bo'yamach yoki qaysidir biri haligi jinchiroqni ichidan chiqqanga o'xshab bunday aylanib alovdinga o'xshab chiqib turibdi jinni ichidan bunaqa ko'z bo'yamachiliklarni hamma kaso mtaham eplaydi demak haqni topaman degan odam unaqa narsa bilan izlamaydi shariy oyat bilan izlash kerak haqni ya'ni

للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وان الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين اوتوا العلم انه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وان الله لحاد الذين امنوا الى صراط مستقيم. مانوش اياد جدايم كيريك. هاش راس تجي إلك إكينشي إلك تورنتش اياد لا الله طلعت سيزدان اول قاند رسول يوكي نبي جونت كامبول ملك albatta o'sha şey rasul yoki payg'ambar tilovat qilsa yani, qur'onini o'qiydimi kitobini o'qiydimi uning tilovatiga ge, shayton gap tashlar edi payg'ambar tilovat qilyapti shunda shayton payg'ambarni tilidan yoki payg'ambarni tiliga ovoziga o'xshatib bir botil gapni shubhali gapni gapirtirib gapirtiribodi uni yo payg'ambarni ovoziga o'xshab shayton gapiradi yoki o'sha payg'ambarni gapida qandaydir bir haligi mutashobih gapni shayton chiqartiradida tilovatida keyin o'sha narsani odamlarga eshittiradi shayton fitna qiladi ya'ni payg'ambarni kalomida hattoki qarang payg'ambarni tilovatida endi olloh shuni nima qiladi qarang olloh aytadiki olloh bu shayton tashlagan fitnani bekor qiladi hali deydi shubhani ya'ni bekor qiladi so'ngra olloh o'zining oyatlarini mustahkamlaydi so'ngra deganini qarang demak bir muddat olloh qo'yib qo'yadi yani ana shu payg'ambarnimi nabiynimi yoki bugungi kunda masalan olimnimi bir gapidan bir fitnalik gap chiqib ketadi shayton shaytondan u narsa tilidan chiqib ketadi yoki o'shani nomidan gapirib yuboriladi so'ngra bir muddat olloh qo'yib qo'yadi deyapti mana qarang so'ngra olloh oyatlarini mustahkamlaydi ya'ni u fitnani olloh bartaraf qiladi lekin nega shunday qiladi olloh Allah. taolo ollohni izni bilan bo'ladi bu alloh alimun hakim deyapti olloh bilib turibdi buni shu shayton qilayotganligini bugninda manashnaqangi shayton sifati odamlar shunaqangi fitna fasod qilayotganligini alloh biladi de. nega unday qiladi desa aytadiki keyingi oyatdaqalbida marazi borlarga shayton tashlagan gapni fitna qilishni istaydi alloh deyapti qarang demak agar qalbda maraz bo'lsa payg'ambarni tilidan chiqayotgan gap sizga qulog'ingizga shaytonni gapiga aylanib keradi fitna bo'ladi sizga bu endi siz uni payg'ambardan yoki da'vatchidan emas o'zingizdan izlashingiz kerak bo'ladi Alloh aytayapti, payg'ambarga shu shayton tashlagan narsani qalbida marazi borlarga biz fitna qilamiz Ya'ni mutashobilani qani ergashadimi mutashobihga yoki haqqa ergashadimi nima uchun odam mutashobihga ergashadi havoyi nafs o'shanga moyil bo'lgani uchun nima uchun haqqa ergashmaydi haqdagi qiyinchilik uchun ana shunday agar tafakkur qilsangiz haq oldingizda ayon bo'ladi yana aytadik oyat davomida qalbi qotganlarga ana shu payg'ambarni tilida shayton tashlagan narsani fitna qilishni istaymiz deyapti qalbi qattiqlar va qalbida marazi borlarga demak ikki toifaga qarang birinchisi qalbida marazi borlar degani bu ya'ni hali shahvatlarga berilgan ana shunaqangi odamlar kibri hasadi bor odamlar ikkinchisi qalbi qotganlar qalbi qotganlar degani endi hali shafqatsiz tog'utlar bu ya'ni ana shu ikkalasiga alloh mutashobihni fitna qilishni de istaymiz deyapti va zolimlar ular, ular haqdan juda uzoqdadir endi va ilm berilganlar bilishi uchunki bu robbingizdan haq ekanligini qarang demak ahli ilm odam mutashobihdan haqni biladi qarang u muhkamni qo'yaverasiz endi ahli ilm deyapti mana qarang ilm berilganlar bu mutashobihdan haqni biladi shayton tashlagan fitnadan haqni biladi va qalblar o'shanga xotirjam bo'ladi deyapti e subhanalloh alhamdulillah deysiz olloh aytgandek bo'ldi rostdan ham deysiz ana shu qalbida ilm borlarni ishi işte, deyapti ularni qalbi shunga bo'ysunadi albatta alloh iymon keltirganlarni to'g'ri yo'lga mustahkam to'g'ri yo'lga hidoyatgaboshlaydi deyapti bugungi kunda mana shuni tasdig'ini ko'rasiz mana qarang haligi saroy molialari chiqib gapirayotgan gaplarni aytyapmizku qur'ondan oyatlar keltirib o'zicha aytdik bittasi ciqib masalan kanisa qurishga dalil bor qur'onda an, deyapti ana shu narsa bugungi kunda bizga ho'kiz vazifasini bajaradi g'ulomdaki ho'kiz vazifasini masalan bitta odamda bunday qarab turasiz shubha bor haqmi nohaqmi xuddi g'ulom haligi sehrgar haqmi rohib haqmi degandek qilib qarab turadi bitta odamda shubha bor chunki bu tomonga ham o'ynab turadi bu tomonga ham o'ynab turadi yani, bunday gaplardan ana shu paytda ollohni bayin deng ollohim bayon qil shu odamni haqiqatini shunga ergashaimi ergashmayimi vollohi alloh taolo Allah, albatta bayon qiladi allohga qasam Alloh bayon qiladi agar shuni ichida maraz bo'lsa alloh aytayaptiki, ichida marazi bordi, ana shu qur'on sunnatni unga fitna qilamiz deyapti chiqadida chiqib gapiradi mana. chiqib gapiradi ana qur'onda dalil bor deydi yoki chiqib mana o'zimizda munday bi tomonga bi tomonga o'ynab turgan bo'ladi bir ikita mullalar chiqadida keyin yo'q hijob o'zi dindan emas deydi o'zi soqol qalbda o'sadi deydi bunday davdirab turgan bo'ladi bir yo'la mana halok bo'ladi Kim mudan o'ziga dalil topadi soqol sunnat deydi keyin aytadiki ha masjidga o'ng bilan kirish ham sunnatku deydi qarangda mana soqol sunnat ho'p deydi lekin masjidga o'ng oyog'i bilan kirish ham sunnatku deydi bu dovdir ana shu bilan o'zini kimligini fosh qiladi haligi dovdirligini to'g'irlayman degan sari dovdirlaydi keyin botqoqqa botaveradi to'g'ilayman degan sari olloh aytyaptiki qurondagi ana shunaqangi mutashobihotlarni sunnatdagi mana shunaqangi mutashobihotlarni qalbida marazi bor va qalbi qotganlar ajibki qarang bular hammasi bir tog'orada hammasi qalbida marazi borlar bilan qalbi qotganlar hammasi bir tog'orada ya'ni tog'utlar bilan ana shu qalbida marazi bor dunyoga shahvatga boshqaga muhabbati borlar mansabga muhabbat borlar hammasi bir tog'orada ana shularga olloh buni fitna qilishni istaydi iymon keltirganlar esa bunga iymoni ziyoda bo'ladi deyapti ya'ni subhanalloh deysiz olloh aytganday bo'ldi bayon bo'ldi mana kimligi endi chiqib tozalayman deb ovora u tagini axlatini yo'q u bo'ldi kimligi bayon bo'ldi uni mana shunda Alloh aytayaptiki, iymon keltirganlarning qalbi xotirjam bo'ladi e ilm berilganlar mana allohga qasam haq ekan mana isbot bo'ldi deydi ya'ni qur'on haqligi mana bularni Alloh shamanda qilmidi shobih bilan va qalbi xotirjam bo'ladi tamom avval men bu odamni haligi bir saiy mullasimi yoki munday bir dinga xizmat qilyaptimi shubha ya? qilib yurgan bo'lsam valloh endi aniq bo'ldi deysiz mana ekanligi. Fatuh saiy qulubum qalblar xotirjam bo'ladi deydi. tamom bo'ldi bu odam kimligi ayon bo'ldi olloh o'shanday qilmay qo'ymaydi o'ta turish yo'q bu yerda ya'ni g'ulom qissasidan ham hozir mana shuni ta'lim olyapmiz eng asosiy bizga keraki narsa ya'ni shuning uchun ham olloh bir muddat botilni ko'pirishga qo'yib qo'yadi u vaqtda odam o'zicha ana shu haq ekan deb o'ylamaslik kerak bir muddat kuting olloh taolo oyatda aytgandek koпик o'zi yorilib yorilib yo'q bo'ladi odamlarga manfaatli narsa yerga cho'kadi degan yani. shuning uchun ham bugun aniq bir ishonasizki hattoki mana qarang eng katta yana haqni haqligini isbotlaydigan narsalarni biri buni ham tushunib olish kerak haqni topaman degan odam haqni qanday bilasiz desa haq mansur bo'ladi haq mansur mansur degani olloh tomonidan nusrat berib kelayotgan bo'ladi garchi unda imkoniyatlar juda zaif bo'lsa ham bugungi kunda mana haq ahlini qarang uni muqobilida dunyo ularga butunlay dunyo bo'lib ularga kurashayotganligini qarang o'zimizni millatni olib qarang masalan o'zimizni millatni butun dunyo deb hali kengaytirib yubormaylik o'zimizni millatni qarang mana yaqin tarixni qarang olimlarni o'ldirishdi olimlarni o'ldirishdi to'g'rimi buxoriynimi nima kimni bo'lsa ham o'ldirishdi boshqasi nima ho'p endi shu o'ldirgan nizomni qarang uni kuchini qarang uni o'ldirgan nizomni u qanaqa nizom u ya'ni u katta davlat u bitta uni orqasida ana boshqa katta katta tut davlatlar turibdi russiyami u amerikami u davlatlar u katta katta qo'lida armiya bor shunday katta kuchga ega bo'lgan davlatlar endi bularni qarang qilgan ishiniki shuncha kuchi bilan va mana bu yerda haq ahlini qilgan ishini qarang o'lgan olimlarni qilgan ishini qarang da'vatini qarang bularni tirikligini ya'ni ana shu haq mansur degani o'ldi o'ldi deysiz kishilar o'ylaydida yani o'lishlik go'yoki nusrat kelmaslik hisoblaydi kim aytdi o'lishlik haligi bular o'lgan bo'lsa boshqalar tirik qoldimi olloh taolo oyatda aytganidek itt xo'p siz o'lsangiz ular qolar ekanmi ya'ni bugungi kunda ikkalasi ham o'ldi da'vatchi ham o'ldi davatchini o'ldirgan tog'utlar ham o'ldi yoki qamaldi qamoqda yotibdi mana endi qarang siz shunda kimni zikri qolyapti bu yerda kimni ishi davom etyapti haq ahlini esa alloh taolo xuddi shunaqa yana chiqarib qo'yaveryapti nizomlar o'lib ketyapti lekin haq aqli esa chiqib ketyapti u haq ahlidagi imkoniyatlarni qarang hech qanaqa imkoniyati yo'q ularda qo'lda hech qanday imkoniyat yo'q o'zi kerak bo'lsa g'uzurga qochib yashaydi u yoqdan bu lekin shunga qaramasdan mansur shuni ham tushunaylikki qochib yashash nusrat emas degani emas unga eng katta tasdiq rasululloh rasulullohsalllohu alayhi vasallamni mana g'orda berkinayotganliklari makkadan qochib ketayotgan paytda nusratmidi yo'qmi shu nusrat tushunchasini biz to'g'irlab olishimiz kerak alloh tao rasul aytd asllar nusrat bermasanglar rasululloh vasallamga alloh nusrat berdi qayerdan nusrat berdi desa g'orda nusrat berdi de, so, de, dedi demak g'orni ichida berikinib yotilinganligi ham kerak bo'lsa nusrat agarda sizni yo'lingiz davom etayotgan bo'lsa mana shu katta mana nusrat haqni eng katta dalil haq hak ekanligi botil uni yo'qotolmasligida odamlar o'lib ketaveradi o'ldirgan ham o'ladi o'lgan ham o'ladi hamma o'laveradi lekin qarang siz yo'l davom etishligini yanashunga o'xshagan odamlar chiqib kelaveradi hatto bugun shu darajaga borilyaptiki subhanalloh deysiz shuning uchun aytayapman-ku, bugungi kunda bizga kavniy oyatlardan ko'ra shar'iy oyatlar bizni qalbimizga shunday tasalli bo'ladi g'ulomga ana ho'kizni o'ldirgani yani, tasalli bo'lganidek rohib haqligida bizga ana yani, shu shar'iy oyatlar tasalli bo'ladi haq yo'lda ketayotganligimizga ya'ni Alloh bu yo'lda nusrat beraman dedimi rasululloh hadisda la tazal toifa dedilarmi bir toifa bardavom etaveradi mana shu haq ustida dedilarmi shu hadislarni tasdig'ini ko'rasiz hatto o'sha botil ahli o'zi tildan gapiradi bugun televideniydan chiqib haligi musulmonlarni olib kelib qamab keyin axborotdan boshqadan chiqib film qilib ishlab vahma qilib ko'rsatayotgan o'sha diktorlar jurnalistlar o'zi va o'shalarga shu gapirilayotgan gaplarni tayyorlab bergan orqasida turgan o'zi aytib qo'yadi davlat xavfsizlik xizmatini buyrug'i bilan tayyorlandi deb o'shalar o'zi tilidan ochiq aytyaptiki mana qarang chiqayotgan videolarida bu odamlarga shuncha biz filmlarni ishlab chiqarib ularga shuncha narsani ko'rsatsak ham shuncha shu şu yo'lga kirgan adashganlar qamalib ketayotganligini ko'rsatsak ham bular ko'zi ko'rlik qilib baribir shu yo'lga boshini suqdi deydi qarang shu gapi bilan olloh tilidan chiqarib qo'yyaptiki bu din mansur seni shuncha kuching bo'lsa ham bu din nusrat bilan davom etyapti mana o'zing tilingdan aytyapsanki shuncha qo'rqitganing bilan shuncha vahma qilganing bilan qamatganing bilan televizordan chiqarganing bilan gapirtirganing bilan o'zidan gapirtirsang ham hattoki qaytinglar bu yo'ldan men mana kirdim kattasiman chiqdim bu yo'ldan qaytinglar bu yo'ldan deganing bilan bu yo'l davom etaveradi bu yo'l davom etaveradi bu yo'l mansur ana shu tasdig'i mana qarang haq ekanligining tasdig'i shu bu haq yo'lini o'zi aytyapti hattoki shu gaplarni endi eshitib işte o'tirgan haligi johillar ham ajib hayron qoladiki johillar ham e hayronmiza rostdan bular deydi kallasi yo'qmi shuncha gapga qaramasdan televideniyadan gapirilyapti axir o'ttiz ming million aholi ni ko'ryapti butun tashqaridagi işte uni eshityapti shu yo'lga kirsang qamalasan shu yerga kirsang mana o'ldirilasan ana shu yerga kirsang yo'q bo'lib ketasan deyilyapti baribir chiqaveradi uch marta to'rt martadan da'vatchilarni da otib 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 ot, ketishyapti baribir yana shunaqa odamlar chiqaveradi Yani qanaqa bu ko'rlikki shuning uchun ham adam odamlar ko'rmaydi haq nima botil nimaligini va o'sha dushman o'zi tilidan gapirib turib qanday ko'rmaydiki bu yo'lga mana nima qila olasan sendan oldin o'tgan tog'ut nima qila oldi sen nima qila olarding o'ldirasanmi sen ham o'lasan bizdan besh yil o'tgandan keyin lekin qara kim nimaga aylanyapti bu yo'l davom etyapti ana shu haqni nusrat bilan davom etayotganligi uni haqni alomati bizga mana shu narsaki alloh taolo oyatda aytayotgan iymon keltirganlarni iymon mana shunday ziyoda bo'ladi bu narsalani ko'rib payg'ambar sallallohu layhi shuning uchun ham bizga qur'on berilgan deyaptilar qur'onni o'qisak shunaqa yo'l mana tarixdan kelganligi bo'ldimi g'ulom qissasidanmi boshqadanmi mana qur'on mana shu narsani bizga ochib beryapti shuning uchun mingta ho'kizdan bu bizga katta ibrat bo'ladi tasalli bo'ladi bizga bu bizni ummatimizni demak mo'jizasi nimada karomati mana shu qur'onda shu qur'onni voqelikka tushirib bera olishlikda ana shu bu ummatni karomati bo'ladi ho'p mavzuga yan qatamiz odamlarni hibs qilib turgandi de deyaptibugun so, bilaman sehrgar afzalmi yoki rohib afzalmi ho'p mana bu bildiradiki g'ulomda hozir sehrgar afzalmi rohib afzalmi deganda rohibga moyillik bor edi birinchi qarang kimni aytdi hozir bu yerda ya'ni duosida qarang mana ollohim agar rohibning ishi senga suyukli bo'lsa sehrgar ishidan deyapti birinchi kimni aytdi rohibning ishi sehrgar ishidan demak birinchi rohibni aytyapti demak g'ulomda tarjih bor edi tarjih degani ya'ni, yani moyillik kimga rohibga moyillik bor edi shuning uchun ham birinchi rohibni keltirdi sehrgar afzal bo'lsa yoki rohib afzal bo'lsa demadi rohib afzal bo'lsa yoki sehrgar afzal bo'lsa dedi ho'p endi nima bo'lganda ham sehrgarni ham ishidan shakda edi hali uniki to'g'ri bo'lsachi sehrgarni ishi uniki to'g'ri bo'lsachi degan shubha bor edi shubha bor edi demak g'ulomni fitrati mana shu sehrgardan ta'lim olish mobaynida bu fitrat ozroq buzilgan edi mana chunki aslida toza fitrat nima toza fitrat olloh taolo oyatda hadisda aytganlaridek oyatda ham kelgan shunday hamma bola fitratda tug'iladi sof islom uni ota onasi yahudiy qiladi keyin yoki majusiy qiladi yoki nasroniy qiladi deganlar demak g'ulom aslida toza fitratdan sehrgar tomonga sal ketgandi qarang mana shuning uchun ham bo'lmasa u taqqoslashga o'rin yo'qku agar fitratda turgan bo'lsa bu, bu, bu toza fitratdan sehrgarga salgina ketgan edi lekin rohibga kuchliroq tortilgan edi demak fitrat o'zi ilmsiz foyda bermaydi ekan mana fitrat buziladi ilm yo'qolsa agar bu ilmki gohida kavuniy ilm mana g'ulom qissasi hozir kavuniy ilm bo'lyapti gohida esa shar'iy ilm bo'ladi ana shu bilan keyin fitrat o'ziga qaytadi hozir mana g'ulom qissasida e, g'ulomga ikkala tomon ham yordam berdi asl fitratga qaytishga sehrgarga ozroq tortilgandan ko'ra yana o'sha sehrgardan uzilib bir yola rohibga tortilishligiga kavniy bir oyat yordam beryapti kavniy oyat niman ho'kizni o'ldirilishligi o'z navbatida shariy ilmi ham bor edi buni hozir shariy ilmi g'ulom uni rohibdan o'rgangan ilmi shuning uchun ham rohibni birinchi o'ringa qo'yyapti bu yerda ya'ni haqqa ya'ni moyilligi shunda ko'rinyapti buni bir toshni oldida aytdiki ollohim agar rohibning ishi senga u sehrgar ishidan suyukli bo'lsa mana shu hayvonni o'ldirgin dedi ollohga mana havola qilyapti odamlar o'tsin shunday qilib o'ldirdi odamlar o'tib ketdi deyapti mana bu yerda biz kashf qilamizki g'ulom hozir xavotirda edi deyapti bu ham rohibdan ham sehrgardan ilm olayotganligidan bir vaqtni o'zidaaslida mumkin edi g'ulom masalan dinni ham sehrni ham olib ketaversada hech bir xavotirlanmasa qaysi yani, to'g'ri ekan deb mumkin edi agar bu rohib va sehrgarni hissiz eshitganda shunday qilishligi mumkin edi lekin g'ulom his bilan eshitayotganni ana shu ham muhim bizda masalan aytamizku dinda odamlarda his yo'qolyapti dinni eshitganda his bo'lishi kerak his degani bu shunchaki haligi mas'uliyat emas bu din o'zida odamni izlanish intilish harakat bu dinni his qilish bo'lishi kerak agar g'ulom ham hozir sehrgardan ham rohibdan ham eshitganda shunchaki otasi olib kelib qo'yganligi uchun eshitib ketaverganda hech balo bo'lmasdi bu yerda deyapti hozir shuning uchun ham ko'rasizku masalan bittani haligi bolachani olib kelib tashlaydi otasi bir da'vatchini oldiga o'tiradi o'tiradi uni oldida o'tirganda shu kaltakni zo'ri bilan gap eshitishlikdan iş, boshqadan eshitib da, eshitib dars qiladida ertaga boshqa odamn oldiga olib tursangiz boshqa odama ham o'tiraveradi kim haq degan narsani o'ylab ham ko'rmaydi kallasini ham ishlatgisi kelmaydi mana bunda his yo'q o'sha zo'rma zo'riga o'tiribdi ya'ni aytyaptiki g'ulom demak o'shunaqa emas edi mana g'ulom bu yerda o'tiraversa o'tiraveradi ikkalasini oldida ham xavotirlanmasdan lekin g'ulomda his bor edi qaysi to'g'ri degan intilish bor edi deyapti agar shunchaki o'tirish bo'lganda edi bu ikkalasini oldidagi o'tirishligi u ta'sirdan xoli bo'lgan shunchaki o'tirish bo'lar edi va din ham sehr ham g'ulomni nazdida shunchaki fikr bo'lib qoladi masalan haligi bizda o'qiydiganlar shunaqa o'qiydi odatda odatdasharqshunoslikda o'qiydi islom universitetiga kirib oladi dinni o'qiyapti o'qish u shunchaki unga his yo'q unda shuning uchun haq topolmaydi mujarrad fikr unda quruq gap ya'ni lekin xavotir shunday bo'ldiki g'ulomni nafsida nimadan xavotir ulg'aydi bu rohibning kalomidan chuqur ta'sirlanganlik sababidan ta'sir kuchiga ega ed rohibni kalomi haqni odamlarga yetib borishlik uslublaridan biri mana shu haqni gapiruvchi odam gapida ta'sir kuchiga ega bo'lishi kerak ta'sir kuchiga ega bo'lishi kerak shuning uchun muso alayhissalomni aytdiku firavni oldiga borishda shuni so'rag haq gapinizni gohida ta'sir kuchi yo'q bo'lsa odamlar o'sha sabab ham gohida haqni eshitmay qo'yishi mumkin aytamizku masalan ochib ochib olsa deb kitobni o'qib beraversa quruq haligi hissiz o'qib ketaversa g'uldirab guldirib 'uldirab g'uldirab o'qib ketaveradi ovozi og'zidan chiqyaptimi uni qulog'idan chiqyaptimi bilmaysiz u uysurab o'zi ham uxlab qolaveradi o'qish jarayonida unaqa qilib qanday haqni odamlar qabul qiladi haqda ta'sir kuchi bo'lishi kerak kalomda hadisda deganlar bayonda sehr bor odamlarni bayon bilan sehrlash kerak bu muboh sehr rasululloh sallallohu alayhivsallam buni hozir bir ma'noda maqtov tarzda aytganlar o'zingda bo'lgan haqni sehrlik qilib ta'bir qilib ber yani, ta'sirlik qilib ta'bir qilib ber rasululloh am o'zlarini davatlari ham shunday edi aytdikku davat qilsalar og'izlari ko'tarilib tomirlari chiqib ishib ko'zlari qizarib da'vat qiladilar nimaga ana shu sehr bo'lsin ta'sir qilsin endi bugungi kunda holat shu darajaga boryaptiki masalan shunaqa da'vat qilganizdan keyin tabiiyki odamlar ollohni fazli bilan bizni kuchimiz bilan emas ollohni fazli va hidoyati bilan haqni istagan odamlar ta'sirlanib shunda hidoyat topadi endi botil ahlini qilgan raddiyasini qarangki shu vaqtida aslida bu haqorat uslubidagi madh bu o'zlari sezmagan holda o'l burning yerga ishqalsin olloh har bir gapingni o'zingga qarshi ishlatadi agar haqqa yurmasang aytyaptiki ha ularda ta'sir kuchi bor ularda ular odamlarni psixologiyasini o'rganyapti ular psixologiyasini yaxshi bilyapti ular ular gapdon ular ular shunaqa haqni aytishlikni ular o'zlariga shio qilib qarang har bir gap o'ziga qarshi hujjat oqil odamga aqlini ishlatmaganga u to'g'ri zalolat fitna u unaqa odamga aqlini ishlatmagan odamga aytdikku payg'ambarimiz aytsa ham fitna bo'ladi unaqa odam o'zi bo'lmaydigan odam lekin bular bu ishi bilan bo'ladigan odamlarga haqni ko'rsatib beradi har bir aytgan gapi o'ziga qarshi ishlaydi buni har bir aytgan gapi ya'ni demak shuning uchun ham aytyaptiki g'ulom hozir nimaga shu sehrgar to'g'rimi rohib to'g'rimi degan xulosaga bordi nimaga chunki bu aytyaptiki rohibning kalomidan chuqur ta'sirlangan edi deyapti va din ma'nosini sog'lom ko'rinishda idrok qilgandi bu shuning uchun ham unga ya'ni bu narsa ta'sir qildi

va yana shunda biz bilamizki lekin asli musulmon bo'lsa kishini albatta ana shu asl islomi uni albatta harakatlantiradi haqni bilishga deyapti o'zini mavqifini belgilashga albatta uni harakatlantiradi qanchalik pasod jamiyat ichida qolib ketgan bo'lmaylik biz agar qalbimiz toza bo'lsa albatta iymonimiz toza bo'lsa iymon odamni harakatlantirishi kerak iymon tinch o'tirgani qo'ymaydi odamni haligi rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabu g'azotiga yoki boshqa g'azotlarga ketsalar sahobalar madinada qolib ketganlari mana aytgan bir sahobiy madinaga chiqsam degan yo ayollarni ko'rardim degan madinada hamma ketgan jihodga yo degan kasal cho'loq shunaqa odamlarni ko'rardim degan yoki munofiqlarni ko'rardim degan bir sahobiy qolib ketgan bo'lganda jangdan shunday qarab turib aytganki men nima qilyapman bu yerda degan yo kasallar bor qarang yo ayollar bor yo munofiqlar bor degan demak qarang an iymon bo'lsa to'la bir fasod jamiyatni ichida qolib ketsangiz ham u jamiyatni ichidagi sizni iymoningiz bunday atrofingizga sizni nazar solishga majbur qladi men qayerda qolib ketdim man bunday atrofingizga qaraysiz ana shunda siz o'zingizni taniysiz men qayerda qolib ketdim o'zi odamlar qayerda men qayerdaman odamlar nima qilyapti men nima qilyapman men iymon bo'lsa odamni mana shunday harakatlantiradi deyapti haligi kabi roziyallohu anhu ham xuddi shunaqa bo'lgan tavokidan qolib ketgan paytda bunday qarasam hamma yoqda shu ahvol degan yo' munofiq bor degan yoki cho'loq kasal bor yoki ayollar bor men nimaga qolib ketdim degan ali rasuiyallohu anu raslulloh m madinada qoldirib ketyotganlarda ham kishiham shunday degan ya rasululloh meni madinada qoldirib ketyapsiz bu nima degan ahvol bu nima bu uyatlik bu degan bari munofiqlar ayollar va cho'loq kasallar o'shalarni ichida tashlab ketasizmi meni degan rasululloh haliga tasl bildirganlarki seni men shu yerga boshliq qilib tashlab ketyapman o'tir sen ya'ni sen buyruq bilan qolyapsan deganlar demak odam agar qanchalik fasod jamiyat ichida qolib ketgan bo'lmasin agarda iymoni harakatlantirsa uni o'zini tanishga undaydi yuravermaydi o'sha ekan endi bor voqelik deb albatta u kimligini tanitishga uni iymonni undaydi deyapti tahdii mavii degani o'zini iymondi o'rni qanday uni ana shuni albatta belgilashlikka g'ulom shunday qildi mana bu xavotirlangani u rohib bilan sehrgar g'ulomni nazdida barobar deganini bildirmaydi deyapti chunki bu ma'noni quvvatlaydiki va uh, yana chunki u biri ularni biriga xotirjam bo'lishlikni istaganini bildirmaydi lekin bu hozir ishonchni talab qilgandi voqelikdan ya'ni voqelikdan bitta bir ishonchlik hodisa sodir bo'lishligini talab qilgandiki bu fitrati bilan ishongandan keyin ya'ni fitrati o'zi tushunib yetdi uni shu to'g'riligiga endi shuni ustiga bitta muhr istagandida u udegan ibrohim alayhalom ey robbim ko'rsat menga o'liklarni qanday tiriltirasan degan alloh taolo u kishiga ishonmaysanmi desa yo'q ishondim lekin shu yanada xotirjam bo'lay degan alloh taolo keyin ko'rsatdi ibrohim o'liklarni tiriltirib g'ulom ham xuddi shunday bo'ldi demoqchi rohibga ishondi o'zi lekin sehrgarni fitnasi ham goh gohida qo'zg'ab turadida ana shuning uchun ollohdan bir kavniy mo'jiza istadiki bir karomat ana shuni muhr bosib bersin ustiga a bizda bo'lsa yana takror aytyapmiz shariatda ho'kizlar o'lmaydi qarshimizda ho'kizlar o'lmaydi lekin shar'iy oyatlar bizda isbotlab beradiki kerak bo'lsa katta katta tog'ut ho'kizlar o'layotganligini qarshimizda mana hech narsa qilolmayotganligini dinga bizga emas bizga ko'p narsa qioai n unutmaylik bizga ko'p narsa qilibuoradi aytyapmiz o'ldiradi qamaydi lekin dinga hech narsa qilolmaydi ana shu narsa bizga haligi g'ulomga kavniy bo'lgan dalda bizga shar'iy dalda bo'ladi bu bizga shar'iy dalda bo'ladi o... fitrat bilan ishongandan keyin voqelikdan bir ishonchni talab qilganda o'zi rohibni yo'li to'g'riligiga u rohibga xotirjam edi unga dalil g'ulom mana haligi batahqiq amalga oshishligini xotirjam bo'lishi bir fe'liy bo'lishini istab duo qilganda nima deb duo qildi ollohim agar rohibning ishi senga sehrgarning ishidan suyukli bo'lsa dedi yuqorida aytganimizdek u o'zi rohibga moyilligini shu yerdan bildirdi mana shundan tushunamizki rohibni ishini zikridan boshladi sehrgardan avval bu bildiradiki u iymonni rohibga bog'lashni istayotganligini ollohga shuni bildirdidaxuddi shunday mana topamizki g'ulom ollohim deb gapirdi mana qarang unda odamlar ollohim deb gapirishni o'zi bilmas edi odamlar haligi podshohni iloh deb yurardi hamma ollohim deb gapirdi g'ulom bu shubhasiz rohibdan o'rgangan demak mana ollohim deyishlikni rohibdan ta'lim olgan va buning ma'nosi demak bu g'ulomni istagidagi o'lchov rohib bilan sehigar o'rtasida o'lchash bo'lgan bu rohibdan ta'lim olib bo'lgandan keyin haqqa moyil bo'lgandan keyin deyapti talimi bu o'sha rohibni ta'limlari bilan bo'lgan mana shu dalilki dinning haqiqati bu g'ulomni ko'nglida o'zi o'rnashib bo'lgandi uni aqliniyu borlig'ini o'zi to'ldirib bo'lgandi deyapti keyin bu yerda yana bir, bir tanbeh borki kishi agar da'vat yo'liga kirsa da'vat haqiqiy iymonni istasa da'vatdan atrofidagi hamma narsalardan haqqa dalil izlay boshlaydi ana shu kishini baxtli ekanligining alomati atrofidagi bo'layotgan voqealarni hammasini siz borliqda ollohni izni bilan bo'layotganligini his qilishligingiz kerak va o'shandan ollohga dalil izlashingiz kerak g'ulom mana shunday qildi mana ana shunday bo'lib hidoyati topdi mavzu yana davom etadi bu ahamiyati bor ho'p shuda to'xtaymiz inshaalloh